Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni yana to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qilib o'tirgan aziz yurtdoshlar, umri azizlar, bormisiz? Assalomu alaykum, bir-biriga bo'lgan mehr muhabbati cheksiz bo'lgan yaxshilar, yaxshi kayfiyatning navbatdagi jonli efir soni orqali didor ko'rishmoqdamiz. O'ylaymizki, bugun ham dasturimiz orqali sizga yaxshi kayfiyatni taqdim eta olamiz. Umuman jamoamiz bilan birgalikda erta tongdan shu maqsadda faoliyatimizni boshladik. O'ylaymizki, dasturimiz sizga manzur keladi. Feruzbek, hozir kimdir ishga, kimdir o'qishga shoshgan holda birovga yaxshi kayfiyatni ham tomosha qila qolay deyotgan bo'lsa, bizda bunga munosib sahifalar bor albatta. Albatta, dasturimiz orqali bir-biridan qiziqarli sahifalarni ham joylaganmiz va mehmonimiz ham bor, lekin shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerak, mehmonimiz yana efir soatlariga kech qolyapti. Bilasizmi kim? Kim? Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Shahlo xonim Salayeva bugun dasturimizda mehmon bo'lishi kerak edi. Kelib qolsalar kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, radio efir soatlariga ham kech qolgan. Mayli endi ijod qilmadim. Qizlarga xos odat, biroz buni kechirsa bo'ladi. Ungacha esa sahifalarimiz taqdimotini boshlasak ham bo'ladi. Nima deysiz? Albatta, men bugun eng qiziqarli sahifalarni sizning e'tiboringizga havola etamiz. Mehmonimiz kelganlardan so'ng suhbatimizni ham boshlab yuborsak bo'ladi. Feruzbek, shu o'rinda sizga bitta savol. Xo'sh, qanday qo'shiqlarni tinglashni yaxshi ko'rasiz? Men bu narsani har doim ta'kidlayman. Sho'x qo'shiqlar bu inson organizmida qon aylanishini yaxshilaydi va kayfiyatni ko'taruvchi hisoblanadi. Albatta, buni tushundim. Ya'ni mavzularni aytayapman. Oilaviy mavzularmi yoki shunga o'xshashroq? Aynan qanday qo'shiqlar? Ko'pincha xuddi siz ta'kidlab o'tganingiz kabi, oilaviy mavzulardagi qo'shiqlarni ko'p eshitaman. Unda bizda ajoyib qo'shiq taqdimoti hozir navbatni kutmoqda. Ya'ni akalar mavzusida oilamizga bag'ishlangan ajoyib qo'shiq taqdimoti bo'lib o'tadi. Unda keling, birgalikda kuzatamiz, tomosha qilamiz va shu qo'shig'i shunga o'xshashroq. Demak, tinglaymiz, tomosha qilamiz. Azizlar, yaxshi kayfiyatda davom etamiz. Bizda kayfiyat a'lo darajada. Xo'sh, sizlarchi? Agar kayfiyat unchalik yaxshi bo'lmasa, dasturimizni eng so'nggi soniyalargacha tomosha qilishni sizga tavsiya qilaman. Aytmoqchisizki, bizda kayfiyatni ko'taruvchi sahifalar anchagina. Albatta, albatta. Nazarimda kayfiyatingiz a'lo darajada va shu o'rinda sizga bitta savol, Feruzbek. Nima deysiz, insonlarning kayfiyatini ko'tarish osonroqmi yoki tushirish, pasaytirish osonroqmi? Endi kimga qanaqa? Misol uchun kimdir bu hissiyotni taqdim etishga umuman qiynaladi. Ya'ni kuldirishni ham, tabassumni. Albatta. Ya'ni tabassumni ham yoki xafa qilishni ham. Aslida ayrim insonlarga bir-birining kayfiyatini tushirish osonroq. Bitta so'z bilan insonni xafa qilish mumkin va shunday insonlar ham borki, bitta so'zlari bilan insonlarni faqat baxtiyor qiladi, tabassum baxsh etadi. Ba'zi bir insonlarga so'zlar ham kerak emas, kulishlari kayfiyat yaxshi bo'lishi uchun. Tabassum qilish kifoya. Men sizga savol berdim, qo'shni soha vakillari kim? Ya'ni bizga faqat tabassum baxsh etuvchilar. Kulgu ustalarimi, so'z ustalari? Aynan, aynan, qiziqchilar so'z ustalari. Va biz ham aynan teletomoshabinlarimizga faqat yaxshi kayfiyat baxsh etish maqsadida sahifalarimiz avvalga kulgu sahifasini joylaganmiz. Xo'sh, unda birgalikda tomosha qilish fursati ayni vaqtda. Albatta. Keling endi so'zni ko'p ham cho'zmasdan kulgu sahifasiga navbat beraylik. Albatta, birgalikda miriqib kulguli ajoyib sahifani tomosha qilamiz. Daryo toshqin. Assalomu alaykum. To'lqin. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nodir Bahriddinovich, mumkinmi? Keling, keling, mumkin, marhamat. Assalomu alaykum yana bir bor. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmisiz? Ichmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi, omonmisiz? Rahmat, rahmat. Keling, xizmat. Men haligi tender masalasida kelgan edim. Tender? Ha, tender. Aynan qaysi qurilish bo'yicha? Haligi ko'prik. Ko'prik qurilishini ha, bizni qurilish kompaniyasini foydasiga hal qilib bersangiz, juda ham xursand bo'lgan bo'lardik, Nodir Bahriddinovich. Salomat bo'ling. Bu xizmatlar bo'lsa, mana biz shu yerda. Mana qarang, siz qaysi kompaniyada edingiz? Biz Qo'l tegdi Stroy Invest kompaniyasidan. Ha, Qo'l tegdi. Omon bo'ling, salomat bo'ling. Bilishingiz mumkin. Bilasizmi, ismingiz nima edi? Rustamjon. Rustamjon. Labbay. Bu tender masalasi juda nozik masalada. Tushunaman, tushunaman, Nodir Bahriddinovich. Nozik masala, chunki bizda juda ham ko'p qurilish kompaniyalari telefonlar tinmayapti. Telefon qilib hal qilib bering, nima bo'ldi, bizga hal qilib bering, hal qilib bering. Bizda sog'lom raqobat. Shunday, shunday. Kim agar mana shu qurilishga loyiq ekanligini isbotlasa, o'shanga, o'sha kompaniyaga bu qurilish albatta hal qilib beriladi.
Şunu yapsın mı? Başka kuruluş kampanyalarda ne kadar sonra kılıp? Yo. Kadar vakit edelim hiç. Şimdi şunu kabul yaptı, doğru şunu. Ya, bizi kampanyam... Bana hücretlerde kança kuruluş kampanyaları. Ama sen bitip de organ çıkayım. Yine nadir vakit edelim hiç biz kam, kolun ki gençe. Hareket kalmaz. Kam buldu, buldu. Düşündüm, düşündüm sizde rahmet yap yok. Biz kampanyamız hala yoş bir şeye karamayı hala önce güne üşüttüm yapalım. Aha. Ha ha ha. Yo, yakışı düşündüm sizde. İyi. Nadir bak dedim hiç. Labay labay. Bunu kırayın. Pülü suçup kaptı. Pülü? Ha ha. Pülü suçup kaptı. Hayır geçip kaptı. Ana oya olsun da. Çöntekimde hiç. Kan çeken bu? Ooo. Bilmezsem yende. 500 çaması ha? 500 500. Yok ee. Ada şey yap sizi. Bana çöntekimde hiç kaçan buna kıyın. Mayda çöyde pülle yürümeydi. Yok ee. Ye. Bana çöntekimde 6000 7000. Öldüm degende hiç bulmasa. 5000'ler yürüyüşü mümkün. Şunu yapsın mı? 5000'ler. 5000? Ha? Az geçiririz. Bir dakika. Alo? La ben işte mi? Yakışı mısınız? Ha ha ha. Ha köprü kuruluş meselesi bu işe. Ha buldu buldu buldu. Kays kampanya değiller? Ha Arom Harish Troy Invest. Buldu buldu. Maşgur kampanya. Hop. Maykaran. Saat. 12'de görüşeylik, 12'de keliler, gaplaşı olamız. Hop, selamat buluyla. Kuryapsın mı? Hımmay telefon, bana şu köprük meselesi bu işe. Bizge haberin, bizge haberin. Başta kuruluş kampanyalarına makalası over kılın. Nadir Bahredin'e için, uzun bizge halkı birsiz, makaladı. Yo, ayet yapmak istiyor, bizde soğulam rakabat yapmak ku. Düşündüm, Nadir Bahredin'e için, oylayıp görün içe, çönte gizde belki 2000'lerem abi yürgen paylarsam, bugün dur, ha? Hiç kaç o. Hiç kaç o. Anık mı? Anık. Mani cho'ntagimda 4900 ham yurmagan. Ey shukr qiling ilgari, ilgari 15000 20000 lab yurardi cho'ntagimizda. Eng kami 10000 ob yurardik. 1 so'm kam ob yurmas. Hozir kamayib ketdi. Odamlarda pul yo'q. Shundan kelib chiqib vaziyat tushunib cho'ntagimizda kamroq pul olib yuryapmiz. Boshqalarni ham o'ylayapmiz, to'g'ri tushuning. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim, tushundim. Hozir vaqt. Hozir, hozir. Telefon kechiras. O'shalardan bo'lsa kerak ana. Oyun gəbləşməyin, gəbləşməsiniz. Yo, şşş. Alo. Assalamu aleyküm. Ha, köprü kuruluşu üçə mi? Ha, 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 ha. Qaysı kampaniya idi? Tavakkal kuruluş. Aman bu leylə. Xop, sovat, ikidə görüşəylik. İşxonaya keləylə gəbləşəmiz. Aman bu leylə. Bek, kuruluş. Hoppa. Yana telefon. Alo. Hozir 1 daqiqa. Alo. Ha, ha, mamma. Ha? Qaysi kompaniya? Ha, qo'l uchida Astro Invest. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, ko'rishamiz. 15:00 ga yetib kelinglar, gaplashamiz. Xo'p, omon bo'linglar. Xo'p, xo'p. Salomat bo'linglar. Ko'ryapsizmi? Ha. Sizga ham qiyin, Nodir Bahdinovich. Buni qarangda. Labay. Bu cho'ntagingizdan pul tushib qoptiku. Nodir Bahdinovich. E? Ha. A ko'rmay qopsiz-ku. Qancha beqqa tushib cho'ntagidan? 5000. Ro'parasa 5000. Ha, Nodir Bahdinovich. 5000? Ha, ha, ha. Mana bu mana pulim bo'lishi mumkin. Endi 500 u bilasmi? Ha, u kotmaniki bo'lish kerak. Kotmanik tushib qolgan bo'lsa kerak. Hujjatlarni bering. Hujjatlar? Mana mana mana. Mana Nodir Bahdinovich rahmat qilasiz. Xo'sh. Qara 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 qara. Qo'l tegdi qurilish Troy. Ana shunday. Yashang, yashang. Gap yo'q, gap yo'q. Mana salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Tabriklayman. Rahmat. Sog'lom raqobatda siz g'olib bo'ldingiz. Ya'ni qo'l tegdi qurilish invest kompaniyasi g'olib bo'ldi. Tabriklaymiz. Xudo xolasa bu kompaniyani butun dunyoga mashhur qilamiz. Salomat bo'ling. Salomat, salomat bo'ling. Rahmat, Nodir Bahdinovich. Siz bor ekansiz, biz bormiz. Omon bo'ling. Sog bo'ling. Ko'rishamiz. Rahmat. Qo'l tegdi. Bu kompaniyani rivojlantirishimiz kerak. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Rahmat, salomat bo'ling. Sog bo'ling. Qanday tushib qolar ekan, e? Tavba qildim. İçkende kayfta tushib qoldirdim ekan, ha? Tavba qildim, ey. Qanday tushib qolarkin tushunmadim. Yaxshi
keyfiyat dasturini tomosha qilyapsiz. Sizga a'lo keyfiyatni taqdim etishda davom etamiz yana. Va albatta ushbu a'lo keyfiyatni biz harakat qilmoqdamiz. Mehmon albatta yulduzli mehmonlar bilan taqdim etishga. Albatta. Mehmonimiz keldilar. Demak, azizlar, qarshi olasiz Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi surunkali ravishda kechga qolish bo'yicha jahon chempioni Shahlo xonim Saivani qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Sizga chiqaldim endi rastrim. San'atkor aqlini devoni salkin raq bo'ladi. Aynan shu so'zlarni ta'kidlagandim. Tarafingizni olib albatta. Shahlo xon, buni qanday uddaladingiz? To'g'risi, bu sirni teletomoshabinlarimiz ham bilish kerak endi. Hebi budilnikka 10 marta turdim. Buni keyin yaxshilan 5 minut uxlang, 5 minut uxlangdan oxiri 7 davom etayotganda turdim. Qoyil, qoyil. Azizlar, o'rganib oling, o'rganib oling. Kerak bo'ladi bu hayot faoliyati davomida, hayot davomida kerak bo'ladi. Qanday uyg'onish bo'yicha tajribalar. Shahlo xonim Salayevadan. Siz xush kelibsiz studiyamizga, marhamat. Ertalabdan kayfiyatlar qanday Shahlo xonim? A'lo. Allohga behisob shukr, yana bir chiroyli kunni qarshi oldik. Bugun oktyabr. Oktyabrning boshi. Hammani tabriklayman mana shu bir go'zal oy bilan. Kuz faslini o'zim dum yaxshi ko'raman. Oqshom yana yomg'ir yog'di. Yomg'irni dum yaxshi ko'raman. Mabodo, mabodo tug'ilgan kuningiz. Yo, bahorda. Ha, bahorda. Bahorda, lekin bahor bilan kuzni yaxshi ko'raman. O'z ikkisinda havo bir xil bo'ladi, deyarli. O'z ertalabdan tongni qanday qarshilaysiz, Shahlo xonim? Tongni endi bizda tong heavy traklarda bo'ladi. Soat nechada boshlanadi taxminan? Deyarli 13:00 yoki 11:00 larda. Keling, mayli. Sal yengilroq bo'lsin. Ha, bu tong endi bu. Dum agarda masalan xizmatlardan dum charchagan bo'lsak, günimiz kechagi günimiz, orta qan günimiz sal og'irroq o'tgan bo'lsa, bir turamandan choyimni ichib o'qatimni yeb yana uxlayman. Chunki bizda san'atkorlar cheklim ko'p uxlasa, dam olsa ovozi shunchaklim yaxshi ishlaydi. Keyingi xizmat uchun yana kuch yig'adi, uxlasak güçlü bo'lamiz, shuncha. Endi oqsam toy Axşam toy yoqadi. Sinchim bir yerda tunib. Chiroyli. Feruz Bek. Qoyil, qoyil. Boya savol berdingiz. Bu yilda nechinchi marotaba bo'lyapti bunaqa? Birinchisimi bu? Yo'q, faqat shu ko'rsatuvlar atraman. Qoyil, qoyil. Ertalabki ko'rsatuvlar bo'lsa turaman. Keyin shu davlat tadbirlari bo'lsa turaman. Keyin endi bu ertalab o'zi yetib vaqtli turamiz, lekin yana uxlayman men. Mayli. Shahlo xon Salayevani, ya'ni bahonalari o'zini oqladi. Albatta. Kechga qolgan 15 daqiqadan voz kechdik. Va shu o'rinda boyagi savolingizga murojaat qilmoqchiman. Qanday uddaladingiz dedingiz va ushbu savol bilan yana biroz o'zgartirmoqchiman. Siz doim yaxshi kayfiyatda yurasiz. Shunday inzotavasga kirasiz. Buni siri nimada? Buni siri tabassum bilan ko'ramiz sizni. Kutmagan paytingizdan buni sir. Yo'q, yo'q. O'zi tabiatan shunaqaman. Kulib yurishni doim tabassum aytib yurishni istayman. Chunki insonlar ma ekranda qorib turgan, g'amgin tushkin insonlar ham meni ko'rgan vaqtda yaxshi energiya olishini istayman menni. Yaxshi kayfiyatda ham insonlar ham menga kulib tabassum bilan qarashini istayman. Shuning uchun o'zim kulib yuraman. Aytadiku, hamma deydi seni oynang aksing deydi. O'zingni chiq bo'lsang, odamlar ham sana shunday munosabat bildiradi deydi. Shuning uchun har doim tabassum bilan yurishga harakat qilaman va insonlar ham menga tabassum bilan boqadilar. Qoyil, qoyil. Mana bu qarsaklar siz uchun. Aslida haqiqatdan, haqiqatdan ham. Chunki Shahlo xon Salayeva studiyaga kirib kelishlari bilan hamma, nafaqat bizmi, ijodiy jamoamizni ham kayfiyat ko'tarildi. Albatta. To'g'ri, to'g'ri. Chunki kulib kirib keladilar doim. Albatta. Ijodda qanday yangiliklar Shahlo xon? Ijodda yangiliklar ko'p. Xudo xolasa yangi qo'shiqlarimiz, kliplarimiz taqdim etamiz. Uje hozirda bastakorlarimiz, aranjirovchi studiyadagi akalarimiz hammasi ishlab turibdi, yigitlar. Nasib bo'lsa yangi qo'shiqimiz tayyor bo'lishi bilan kliplarini olib S Iqbol teleradio kanalida xudo xolasa premyerasi bo'lib o'tadi. İnşallah muhlislarimizga yangi qo'shiqlarimizni taqdim etamiz. Xo'sh, yangi, ya'ni sir tutilayotgan qo'shiq qanday ma'noda sir bo'lmasa, ozgina, ozgina sizlar tomoshabinlarimizga ma'lumot beramiz. Mehringni ber, sevgingni ber deya ma'noda bir qo'shiq. Yana o'ylayman bular. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, ijodiy jamoamiz yigitlaridan bittasi akasidan bo'ladimi bugun deyshti. Oilaviy mavzular ham sizdan shayin ko'paymoqda. Ha, akasisiz bo'lmaydi axir. Akasisiz hayot ham bo'lmaydi, ne to'lka qo'shiq. Ey, nafaqat qo'shiq. To'g'ri. Yetarli. Albatta. Aziz teletomoshabinlar, studiyamizda ajoyib xushchaqchaq inson, ajoyib xonanda, betakror ovoz sohibasi Shahlo xon Salayeva bugun.
mehmon va bizda sahifalar ham bor. Qiziqarli sahifalarni joylaganmiz dasturimiz davomida. Mahliyoxonning qo'llarida semalik. Shahloxonga yana bitta savol bor. Qanday noyob qobiliyat sohibasiz? Qiziqishlaringiz, hobbi yoki? Ijoddan tashqari. Uyqu mavzusidan tashqari. Ha, albatta. Keling. Ijoddan tashqari. Rasm chizishni yaxshi ko'raman. Keyin rasm chizishni yaxshi ko'raman. Hozirgi kunda eng yaxshi ko'rib shug'ullanib yurgan ishim kitob o'qish. Oo, qanday mazmunda? Kitob har xil mazmunda. Kolum alaman, o'zi yo'q, kitobxonaga giraman, ichini ochib ko'raman. Yoki da bo'lmasa, yo'q, muallifni o'qiyman. Yo'q, muallifni o'qiyman, nohaqlikni. Keyin shu yaxshi bo'lsa o'qiyman. Alıp, satıp alıp okuyman, aldıram. Şu her gün kendi uklaşımını aldın, yarım saat kitap okup kendi okuyman. Hayır, hayır. Elbette bu yakışı olur. Bu da insanlar kemçilikli teşkil eder. Cüda kemçilik. Hoş, rakıs yakın diye karaydı, Şahlıhan. Rakısını yakışı göremem. Onda hazır, noyob kabiliyetler sahifesi orqali acab davul rakısını tomosha qilamiz. Elbette, birgelikte kuzatamız, aziz teletor tomoshabinlarimiz ham ekran oldiga yana ham yaqinroq joylashib olasiz. Azizler, doğrudan doğru canlı efirdamız. Studiyamızda Shahlo Salayeva, Mahliyo Karimova ve ben Feruzbek Karimov. Rahimov. Acayip. Bunu bejizga aytganim yok çünkü mana shu ijodkor bilan ko'p adashtirishadi meni. Shuning uchun eslab qoling, men Feruzbek Rahimov. Feruzbek Karimov. Sizdan yozdan chiqib ketgan Rahim Sakaniki desak ham adashtirganlar. Yo'q, yo'q, bunday iddaolarni qabul qilmaymiz. Mayli, chiroyli hazillar kerak, suhbatni davom ettiramiz. Shahloxon, yaxshi kayfiyat aslida oilaviy dastur. Va bu mavzuda gap ketar ekan, sizni oshxonada qanday pazanda ega ekanligingizni ko'pchiligimiz juda yaxshi bilamiz. Yaxshi pazandasiz. Ijtimoiy tarmoqlardan. Endi ijtimoiy tarmoqlardan foydalanmayman, lekin yaxshi pazanda ekanliklarini bilaman. Ko'pchilik insonlarga kabi murojaat qilib turasizmi oshxonaga yoki hozir kam namomisiz? Kayfiyatim akara, vaqtim bo'lsin akara. Lekin karantin davrida uyda qolib ketdik-ku. Lekin shunda o'zim bilmagan holda shu darajada talantli ekanman oshxonada. Shunda internetdan qarab, internetdagilardan zo'rat pishirdim oxirgi vazlarni. Shunda o'zim hech kim yordam bermagan-a sizga? Hech kim. Faqat internet. İnternet yordam bergan. Qanday talant bu? Qanday talant? Ajoyib talant aslida. Oshxonada ham inson ijodkor bo'lishi kerak. Shundagina chiroyli asarlar yaraladi, shunday emasmi? Meni bir ustozim aytaradi, talantlı insan her narsada talantlı. U o'zi istagan her bir ishni qoyilmaqom va bajarib biladi deradi. Men talantlı insonman deb o'ylaymizmi? Taomlarmi yoki shirinliklarmi? Nimaga ko'proq murojaat qilasiz? Taomlarga, endi shirinliklar ko'p. Na desam, opam, ina meni onam bir dana shirinlikim yaxshi ko'radi. Pirog ichiga malina murabba solib, atadan pirog bor, shuni yaxshi ko'radi. Shundan boshqa pechonni pishirsam, kuru o'zim yeyishim kerak. O'zim yesam semirib ketishim mumkin. Shuning uchun hozirlar shirinlik pishiraman, faqat taomlab pishiraman. Lekin dum qishda endi baribir shirinlik yesing kerak shu vaqtda, lekin pishiraman. Eng yaxshi ko'rganim o'zim pishiradi onim. Medovik. Medoy pechonni. Buni internetda o'rganganmiz. Ha, internetda o'rganganman. O'zi siz ayollar, qizlar o'g'risiz bilasizmi? Nega? Misol uchun ko'p narsada. Misol uchun internet tarmoqlarida mana kimlardir tayyorlagan taom retseptlarini o'g'irlaysiz. Siz nima gapirishingiz? Yana yigitlardan ham o'g'irlangan narsalarni aytib o'tishim mumkin. Kiyinish borasida gap ketyapti hozir nazarimda. Ko'z oynaklar hozirda ko'pincha qizlar orasida urf. Bu Napoleon Bonaparte davridan tarixda, ya'ni urushda ham Misrga yurishlar davomida ular askarlarga xuddi mana shu shishadan yasattirgan ko'z oynaklarni, ko'zlari qamashmasligi uchun. Nima bor yana bilasizmi? Xo'sh. Albatta, baland poshnalar. Albatta. Balki ko'pchilik bilmas. Baland poshnalar ham yigitlardan o'g'irlangan. Aynan harbiy askarlardan o'g'irlangan, ancha asrlar avval bo'lgan bu voqea. Andoz olingan desak to'g'riroq bo'ladi, chiroyliroq bo'ladi. Bu ham tarixdan ma'lum. Aynen. Baland poshnali oyoq kiyimlarni birinchi bo'lib askarlar, yigitlar kiyishgan. Egarda to'g'ri o'tirish va kamonlardan foydalanishda ko'makchi bo'lgan ekan. Keling, to'liq ma'lumotni sahifa orqali tomosha qilsak. Albatta. Shahloxon ham baland poshnali oyoq kiyimlarga juda ham yaxshi qiziqishadi. Shunday ekan, bu sahifamiz siz uchun ham qiziqarli bo'lsa. Men birinchi marta eshitishim, men uchun ham qiziqli. Demak, birgalikda tomosha qilamiz.
Poshnali oyoq kiyimlar zamonaviy qizlar shkafidan allaqachon joy olishga ulgurgan. Ammo dastlab ularni qizlar emas, balki harbiy erkaklar kiygan. Hozir kazarmalarda askarlarning poshnali oyoq kiyimda yurishini tasavvur qilish qiyin. Ammo eramizning 9-asrida Fors armiyasida bunday oyoq kiyimlarni kiyish juda zarur hisoblangan. Ular askarlarga egarda to'g'ri o'tirishga yordam bergan va o'q uzayotgan paytda yiqilib ketmaslik imkonini bergan. 16-asrda kelib Forslar Usmonlilar imperiyasi hujumiga qarshi kurashish maqsadida G'arbiy Yevropa mamlakatlaridan ittifoqchi izlashni boshlaydi. Fors elchilari va zodagon oilalarining nufuzli vakillari tez-tez Yevropa davlatlariga tashrif buyuradi. Ularning barchasi usta chavandoz bo'lgani sabab shunga mos poshnali oyoq kiyimlarni kiyib yurishgan. Yevropa zodagonlariga esa boshqalar ichida ajralib turish imkonini beruvchi bunday oyoq kiyimlar juda yoqqan. Ayniqsa bo'yi past asilzodalar poshnali oyoq kiyimlarga katta qiziqish bildirgan. 1643-1715 yillarda hukmronlik qilgan Fransiya qiroli Ludovik 14-chi poshnali oyoq kiyimlarni davlat darajasida urfga kiritgan. 17-asr boshlariga kelib ayollar ham moda masalasida erkaklardan qolib ketishni istashmaydi va poshnali oyoq kiyimlarni kiyishni boshlashadi. O'sha paytda erkak va ayollarning oyoq kiyimlarida deyarli farq bo'lmagan, ammo keyinchalik ayollar orasida baland va ingichka poshnali oyoq kiyimlar urfga kirgan. Erkaklar orasida esa ayollar bilan bir xil oyoq kiyimni kiymaslik istagi paydo bo'lgan. 18-asrga kelib esa bunday oyoq kiyimlar erkaklar modasidan butunlay chiqib ketgan va faqat maxsus ish uchun kiyadigan bo'lishgan. Shunday qilib, shafqatsiz fors chavandoz kamonchilari ayollar uchun go'zallik timsoliga aylangan poshnali oyoq kiyimlarni tarixga olib kirgan. Men boya bitta savolimga javob ola olmay qoldim. O'sha akasi haqida suhbatlashayotgandik. Yaralish qanday bo'lgan bu oilaviy qo'shiqni? Belki ko'p gapirgandirsiz, lekin biz eshitmaganmiz. Yaralish oddiy bo'lgan. Farox bilan ham suhbatlashib, hamkorlikda birgalikda ishladik. O'zi u qo'shiq paravoz haqida edi. Paravoz? Paravoz haqida. Paravoz edi o'zi uni. Akasi, akasi jon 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 akasi deyiri. Paravoz, paravoz, voz, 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 paravoz. Yarından salam alıp bir narsaya gel bir ağız deyin, şunu inedir sözleri. Bana bu yengelik oldu indi. Şunu inedir, özü şunu inedir. Keyin oylandım bize de paravoz, indi paravoz yani nerede yürüdüm de tütün çıkaradım. Suda yürüdüm, gemi o katıram mesu paravozu ya. Kette devletle de buladım, neden topamız biri ilaç yok. Keyin oylandım, Feruh dedim. Keyin ağız açıştığını düşürün dedim, ekesi de özgürdü. Özü başın, özüme aittim Feruh ma, ekesi deyin koşu kıyasıp verin dedim. Ki vağır vağır atar yürek nirle de size kesi. Fakat şöründe bar edi. Kim bir yana paravoz edi. Şu paravozla dedim, ekesi de başka çet biz gerdip ben dedim. Kim ekesi, ekesi can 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 ekesi. Yanla da kalıp gitmi. Gele koyun ekesi de. Şu indi çeteli işlemek hazır da. Şimdi bu köpçülükle ailesinde Rusya devletlerinde, Türkiye'de çeteli devletlerinde işlebilip de hamyurtlarımız. Şulara bağışla, çıkarsa karar ettik. Keyin Davran ağam yana vardım. Davran ağam acayip zor ideya etib verdiler. Va birgalikda şunu klipni syomka etib Firuzbeklar bilan yaxshi çıktı. Yani akasi aynan o'z qalamingizga mansub. Shu joyi. He, o'zi yo'q. Akasi degan ideyani o'zi meniki. Lekin qo'shiqni boshini oxirgacha musiqalari hamma narsasi Faruxniki. Ha, tushunarli. Bu joyda ham cho'taki katta foyda bo'lgan, bilasizmi? Nega? Misol uchun Shahloxonda o'zlari aytib o'tdi. Parovozni qayerdan topamiz? Agar parovoz topish uchun boshqa davlatga borish kerak, klip uchun ancha ya'ni cho'takdan mablag' ajratish. Odamlarga parovoz nol desa tushuntirish ham qiyin. Nol narsa. Odamlar masalan, men o'zim ham parovozni chiq bo'lsini dimog'im yaxshi bilmasadim. Keyin parovozni keyin o'ylandim lan, keyin tushunarli bo'lsin, sodda bo'lsin. Sodda bo'lsin, tushunarli bo'lsin. Belkin parovoz bo'lganda, belkin munchallim yaxshi chiqmasmaydi. Ekesi desin indi hem de hazır özü ekesi de müracaat etedik o. El hatırla birbirine ekesi de. Ne deyisiz, toy hizmetlerde buldu mu bu koşun dedi fikir bildirgen ayollar? Her toyda, her toyda, her toyda ekesi geldi dediler ya ama olsa sizi koşkızdan kim geldi ki ne adam yolda bir yerlerde dükkanlara ya bir yerlerde doktor samam hem moh hem moh hala şu bir güneçe komentariye bildirediler. Hayır, ahmetli koşkular kadardı, hoş. Shunday omadli qo'shiqlar qatorida yana qaysi qo'shiqlarni sanay olasiz?
O'z ijodingizda. O'z ijodimdami? O'rgat. Nega, nega? Keyin shu akasi, keyin yomon qiz, yaxshi chiqqan. O'zi birinchi. Demak, aynan Xorazmcha yo'nalishdagi bu shoq qo'shiq birinchisi mana shu tarona bo'lsa kerak. Akasi. Ava. Xorazmcha yo'nalishdi. Yo'q, bu bu Xorazmcha emas, bu estradniy bu. Xorazmcha endi o'zlarimizning usuli bor, boshqa. Hali Xorazmchada nodasam, dumam uning ne, ne çıktı? Ey junka, junka bala. Ama yenge yıl dasturunda diplomat cemaatinin yigitleri bilen birge acayip ne bu adı? Çıkış bu adı. Şu bir Xorazmcha. Bu ise istiradni. Eki ise istiradni. Hoş. Yana bir koşuğunu ayıp otmak için ben. Yani savunlar var. Bir tek de. Yani takdim etilgen tarona. Bu Azamat Otajan Fijirası'daki tarona. Birden ki üçte icatkar bu koşuğunu muhlislere itibariye havale etti. Kaç koşu? Kaşın kara mıdır? Heee! Koş. Kaşın kara kara göz yok. Bu azamettayım koşu kumayız. Kaşın kara kara göz. Bu ustazlarımız tam anla icra etilgen. Ha, uzun kubinçe biz tanıgenimiz Azamat Otajanov icrasıdan tanıgen. Heee! Emin lik işitmeye kim azamettayım koşu koşu kumayız. Ana sizge yengilik. Sizge yengilik. Yok eşitmeyelim. Ben özüm eşitip yakışı görgenim Sultan Paşa Odayva, ustaz sanatkarım Sultan Paşa Odayva'nın şunu atkanlı kadimki stilde özü maşinimde her daim rulla vaktim için eşitip nastreniyem düm götürledi şunu Sultan Paşa Odayva'nın atkanlı işte. Yolladım karşısında Rufa motorayla mı oynadık? Böyle bir savolumge cevap aldım. Keyfiyetler yakışı yürüyüşünün sebebi ha? Şu yekan aslında. Özüme yakışı görgen ya. Ben savolumge cevap alamadım. Bitta qo'shiqni uchta ijodkor birdaniga kuyladi. He. Birda uchinchi ijodkor kim? Uchinchi. Qayerda eshitdim? Yana. Yana eshitganman. Men bilan Dilafruz akam ikkimiz kuyladik. Endi men shu ikkitasiga. Endi belki rastlarim ikkimizga birdan keldi shu fikr. Lekin men studiyaga borib tushdim, internet tarmoqlarida bo'lishdim. Keyin shu Dilafruz akam ham ovoz tushibdi, keyinchalik bilsam. Keyin klip syomkalarini ham aytibdilar ekan, keyin gamdan keyin havo dedim men ham syomka qilasim bor. Chunki dim haqiqatdan dim mehrim singadi shu qo'shiqqa. Keyin zaylob dedim, karvon ko'prisi ko'balak dedikdan Dilafruzga ham klip olaverdim, men ham olaverdim, efirdan berdik. Ajoyib. Hech qanday ko'ngil qolishchilik bo'lmadi. Yo'q, ko'ngil qolish, na ko'ngil qoladi ustozlar narsasi-ku. Yaxshi narsani ilinish kerak xalqqa. Albatta. Endi Dilafruzga o'zini yarasha muxlislar bor, men o'zimga yarasha muxlislarim bor. İkimiz, mesela her kimin özünü, ne desem, uslubu var, yön alışı var. Lafruz Apkem, iki başkaça çıkan, ben iki başkaça. Şimdi halkın özü bakasını vere vere de, özü bilediler. Ne desem, Lafruz Apkem, muhlislerim bilek, ben ikilerim bilek. İşte verediler. Hem de yetedik aşıklarımız, işte verin. Bana şu coyları ki, koyul kalamayız. Sahiliklerim. Elbette. Yani... Kimdir muvaffaqiyatidan yani achinishmaydi. Yo'q, men faqatgina havas qilishadi. Shundagina kayfiyatlari ko'tariladi, hattoki kimdir muvaffaqiyatini ko'rib. Boya aytdingiz-ku, kulib qarasang, kulib qarashadi deb. Bu ham xuddi shunday narsa. Havas qilsa, demak, martaba ham oshaveradi. Albatta. Shahloxondan qo'shiq kutayotganlar bor? Albatta, qo'shiqdan oldin keling. Biz avval iqtisod. Ha, reklamamiz kerak. Reklamadan so'ng Shahloxonim Salayeva ijrosida ajoyib taronani birgalikda qabul qilamiz. Bizda reklama, azizlar. Maroqli suhbat bo'lyapti. Va albatta biz yaxshi kayfiyatda yurish sirlarini kashf etyapmiz. Kulib qarash, hayotga sevimli qo'shiqlarni eshitish va bir-biroviga havas bilan qarash. Hozircha shular. Xo'sh, bu tabiatan shundaymi? Ya'ni yaxshi kayfiyatda yurish yoki psixologik adabiyotlar ta'sirimi bu? Yo'q, psixologik adabiyotlar ta'siri mas bu. Men o'zi bu narsalarni tushunib yetganman juda ham ko'p bo'lgan. Men nima desam, lekin avvalladim qattiq chiqirib kelar edim. Hozirgi kunda lekin qattiq chiqirib gulmaslik kasal harakat etib turibman. U gunoh ekan. Bilmasdim, bilib oldim. Qattiq chiqirib ho-ho deb kelis, qalbni qoraytiradi ekan. Faqat chiroyli tabassum etish kerak ekan. Shunda shu sunnat, shu savob bo'ladi ekan. Me'yor, qanday me'yorda bo'lsa kerak ekan. Endi men avval dum chiqirib kelardim. Hech kim meni gulishimni o'zgartira olmaydi. O'zim ham o'zgartira olmaganman mendan gulishimni.
Lekin hozirda harakat etibman. Lekin men bu ichimdan qonib keladi, uni to'xtatish qiyin. Qoyil, qoyil, haqiqatda. O'zim ham eshitganman bu kulgini. Ha, lekin psixologiya bilan ham shug'ullanib 1 yil bo'ldi, deyarli 1 yil bo'lmagan bo'lsam, deyarli 1 yil bo'lish arafasida psixologiyadan o'qib o'zimni ko'p xislatlarim, to'g'ri xislatlarimdan tushunib oldim, xato xislatlarimdan tushunib oldim. Aslida ichkilikini atrofimdagi insonlar meni shu atrofimdagi insonlar meni o'zimni aks sado, meni o'zimni oynam ekanliklarini. Kimani shab salom bersang, shuning alik alasin kerakligini. Endi psixologiya navi, psixologik narsalar shu qonunlar osonlikcha o'rgatadi. Tajribalar orqali osonlikcha shuning ichidagi narsalarni o'rgatadi. Tarbiyachi inson o'zi uchun eng yaxshi ustoz va tarbiyachi bunday olib qaraganda, chunki hech kim o'zimizga o'zimizchalik ta'sir ko'rsata olmaydi. Ko'rinib keling, bolalik davrlarini ozgina eslasak, bu san'atga qiziqish yoshlikdan paydo bo'lgan, buni so'ramaymiz, lekin birinchi qo'shiq, xirgoya qilingan qo'shiq yoki ijro qilingan qo'shiq. Maktab sahnasida bo'lgan bo'lsa kerak, qo'ynoxoy. Birinchi bog'cha. Yo'q, bog'chada faqat rol o'ynaradim. Oppoqoyimni, bo'g'irsoqni anasi, yo'q, qizil shapkachani anasi. Bo'g'irsoq, keyin yangi yil bayramlarida tulki, har xil hayvonlarni o'ynaradim, rol o'ynaradim. Lekin qo'shiq aytib bilish qobiliyatim borligini o'zim bilmasdim. Dutorchalar edim men maktabda. Ukam dutor sinfiga berildi. Ukam dutor chalganini ko'rib, ukamdan dutor chalishni o'rganib, maktabga kirganman. Keyin birinchi marta qo'shiq aytganim, aytishni o'rganganim maktab davrimda bo'lgan albatta. O'zim ham bilmayapman yaxshi qo'shiq aytib bilishimni. Birinchi qo'shiqni o'rganganim, aytingmi kimdan? Azamat doim shogirdi bor Umirbek aka. Endi ko'rib o'tiribman yo'qmi bilmayman. Shu bizlar ukam ikkimiz ham qo'shiq aytishni o'rgatgan. Keyin uni o'rganganman. Undan keyin maktabda har xil to'garaklar bo'lar edi. Shunda maktab to'garaklarimda asta-sekinlik bilan qo'shiq aytishni o'rganganman. Birinchi katta sahnada aytgan qo'shiqim uch avlod uchrashuvida shunda oram olar yoray ko'nglim yaronlar aytishuv bo'lgan. Aytishuv bo'lgan. Adashmasam bayram bilan aytganmiz. Bayram degan qo'shiqchi balaba. Endi xalqimiz bilami yo'qmi bilmayman. Shular o'zlarimizda işte madaniyatda ishlaydi. Shu bilan aytishuv aytganmiz. Shu birinchi sahnada aytganman. Keyin katta sahnam Fransiya davlatida bo'lib o'tgan. Xalqaro festivalda. Bolalar festivalida bir oy gastrollar yurib, bir oy qo'shiq aytib kelganman. 13 yoshda. 13 yoshda. 13 yoshda. Demak, ancha yildan beri ijodlasiz. Fransiyani zabt etgan shaxlar. Kering faqat Fransiyani emas, bizning sahnamizni ham zabt etib ajoyib qo'shiq taqdim etsangiz. Albatta, o'sha mashhur bizni, ya'ni studiyamizda ham ko'p muhokamalarga, muxlislar orasida ham ko'p muhokamalarga sababchi bo'lgan o'sha mashhur taronani birgalikda eshitsak. Nima dedingiz? Albatta. Demak, sizni taklif etamiz, Shahloxon. Marhamat. Shahlo xonim Salayeva ijrosida ajoyib tarona. Çalakalıkmış mal herkesi Takılmayacak eş çağrı Yüreğimi kurtın
Qoyil, qoyil. Juda ham ajoyib. Kayfiyatimiz juda ham ko'tarildi va mana bu muxlislar uchun ham ajoyib taqdimot bo'ldi. Ular ham tongni mana shunday yaxshi kayfiyatda boshlashgan bo'lsa ajab emas. Nima dedingiz? Boya yaxshi kayfiyat sirlarini aytayotgandik, albatta raqs ham buni yoniga toifasiga kiradi. Albatta. Çünkü konulamış yakışılanadı, keyfiyat ham kotarladı, sevimli olarak seçsek yakışık koşuklarımız diye. Bu kovat için tam faydalı, kızlar için. Bunu tam rahatsız etkin. Kızlar için hem kovat gerek, ne için fakat ayollar için? Mayli, mayli. Şimdi koprak bu cihazda ayollar, etibar geçer. Evet, doğru. Şimdi hemen arsanı, biz kızlar giyiklaş ham yakışı yemez aslında. Mayli, mayli. Bugün stüdyoda iktisiz, çünkü ben az gerek hem rahat yapıram. Ko'proq gapirish kerak bo'lgan inson Shahloxon. Keling, suhbatni davom ettiramiz yana. Ajoyib qo'shiq bo'ldi, oilaviy mavzu. Rahmat. Va albatta nazarimda ushbu mavzu yana kutishadi. Boyaga aytgan qo'shig'ingiz ham shu mavzuda adashmasam. Agar iloji bo'lsa. Iloji bo'lsa, ozgina xirgoya eshitam. Ikki qator, yangi qo'shiqda. Yangi qo'shiqda. Hali yodlamadim oq so'zlarni, bilmayman. Ikki qatorgina ya. Bari, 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 bari. Mehringni ber, sevgingni ber. Yana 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 ko'nglingni ber degan qo'shiq. Hoy, hoy. Mayli, rozimiz. Eshitilishi yaxshi. Qarati. Kichik premyeramizda. Maqta janim, maqtasin dunyo qadi. Suv bo'lib bag'rima, aksin dunyo qadi. Shunday pasonadi bosh. Shunday ovoz. Aslida chindan ham qizlar ayollar uchun yaqinlarining, oilasining shirin so'zi va e'tibori bu eng katta sovg'a. Yaxshi kayfiyatda yurishimizni siri qizlarniki shundan bittasi, to'g'rimi? Albatta. Ayol kishi, yana ayol kishi atrofidagilardan, hozir aytganingizdek, yaqinlarimizdan, raqs tushish bilan, o'zini yakka ishlar bilan shug'ullanish bilan, sayr etishi bilan, masalan, oddiy ikkimiz hozir sizlab silashib o'tirsak ham bizga zo'r energiya olib turibdi. O'zi qizlarni xursand qilish qiyin. Faqat ayol kishida energiya ola oladi. Faqat biz erkaklarga energiya bera olamiz. Kuch, motivatsiya bera olamiz. Azizlar, bugun biz bugun men kuchli motivatsiya og'ushida va kuchli energiya og'ushidaman, chunki bugun suhbatdoshlarimiz ajoyib kayfiyatda. Albatta. Oilaviy yaxshi kayfiyatda bo'lishni siri ham o'zi shuda, yaxshi suhbatlar, yaxshi bir-biriga bo'lgan shirin so'z va e'tibor. Albatta. Shahloxon, studiyamizga tashrifingiz uchun rahmat. Juda ham maroqli suhbat bo'ldi, kayfiyatimiz ko'tarildi. Haqiqatda studiyamizga energiya baxsh etdik. Va albatta kechikirgan 15 daqiqa ham butunlay unutildi. Yaxshi kayfiyat bilan. Albatta. Yana sizni studiyamizda kutamiz, ijodlarda omad va muvaffaqiyatlar hamrohligini tilaymiz. Shu o'rinda aziz tomoshabinlarga tilaklaringiz bo'lsa bemalol. Sizlarga rahmat avvalambor, shukursat va taklif etganlaringiz uchun, yana bir chiroyli go'zal tongni baxsh etganlaringiz uchun, Istiqbol radio kompaniyasi ishchi xodimlarini, shu kadr ortidagi yigitlarimizga, qizlarimizga katta rahmat. Hamma-hammaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin tilayman. Uylarizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlarda bizdan ulug' san'atkorlar har doim yaxshi kunlaringizda xizmatda yurishingiz nasib etsin. Ishingiz ajoyib, chiroyli ko'rsatuvlarda diydor ko'rish nasib etsin. Hammaga yaxshi kayfiyat, kuz oyi, oktyabr oyi muborak bo'lsin tilayman. Eng hayotlaringizdagi eng unutilmas, eng chiroyli oy, eng chiroyli fasl bo'lsin tilayman. Hammaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Sizlar ham katta rahmat. Sizga ham rahmat. Sog'-salomat bo'ling. Niyatlaringizga biz ham tilakdoshmiz. Ijodga omad va muvaffaqiyatlar hamroh bo'lsin. Yana muxlislar qalbini ajoyib qo'shiqlar bilan zabt etishda davom etishingizni tilakdoshman. Rahmat. Shahloxon, rahmat aytib bo'ldilar. Bizni ham aytishimiz kerak bo'lgan insonlar bor, Feruzbek. Albatta, bizni kadr orti jarayonlarida mehnat qilayotgan ijodiy jamoamizga, butun chiroq ustalarga, ovoz rejissyorlarimizga, operatorlarga, alohida moderatorlarga, men butun ijodiy jamoamizga rahmatlarimizni aytamiz va albatta eng katta rahmatimiz qimmatli vaqtingizni bo'lishganingiz uchun sizga. O'zingizni ham, yaqinlaringizni ham ehtiyot qiling deymiz. Har biringiz biz uchun juda qadrlisiz. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang azizlar. Shuning bilan to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdagi yaxshi kayfiyat dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan dushanba tongigacha ko'rishguncha deymiz. Ko'rishguncha. O'zingizni asrang.